O'nlarcha yil davom etayotgan urushning yangi qurboni. Armaniston tomonidan qilingan hujum oqibatida halok bo'lgan ozari ayol. Ammo ikki tomon ham bunday amalga qo'l urmoqdalar. Ey Parvardigor, armanlarni o'ldir deya yig'laydi bu ayol. Bu yerlik aholi chuqur qayg'uda. Jabhaning narigi tomonidagi armanlar ham xuddi shunday ahvolda. Suratda chap tomondagi Turon Guliyeva 63 yoshli beva edi. Hujumdan bir necha soat o'tib, qo'shnilari uni oxirgi yo'lga kuzatmoqdalar. Yolg'iz o'zi yashardi, uydan chiqmasdi. Biz uni o'zimiznikiga chaqirardik. Biz bilan yoki qarindoshlaring bilan yashagin deb aytgandik. U menga o'q yetib kelmaydi, derdi. Ammo erta tong soat 6:30 da aynan shunday bo'ldi. Kelini chuqur motamda, ammo tog'li Qorabog' uchun kurashni to'xtatmasliklarini aytadi. Qorabog' bizimdi, bizim o'g'li. Qorabog' bizniki edi, deydi u. Bizniki edi va bizniki bo'lib qoladi. Yashasin Ozarbayjon. O'g'il va birodarlarimiz hozirda jabhadalar. Ular oxiriga qadar kurashadilar, deydi u. Biz hech yerdan qo'rqmaymiz, hech yerga ketmaymiz. Ko'plar uchun bu juda uzoq davom etayotgan kurash. Ular 30 yil avval urush tufayli Tog'li Qorabog'dagi uylarini tashlab chiqqandilar. Ular vatanlarining ishg'ol qilingan yerlarini qaytarishni istaydilar. Shock of grief. Bu yerda g'azab va motam hislari yaqqol seziladi. Marhuma ayol o'z uyida, uyquda bo'lgan vaqtda o'ldirildi. Har bir yangi hujum, har bir yangi o'lim ikki tomon o'rtasidagi dushmanona hislarni yanada qo'zg'atmoqda. Bu holat esa o'nlab yillarki davom etyapti. Turonni dafn qilishar ekan, Rossiya, Fransiya va Amerika Qo'shma Shtatlari otashkesimga da'vat qilmoqdilar. Lekin hozircha buning belgilari yo'q. Bu yerda va Tog'li Qorabog'ning o'zida dafnlarda ham tanaffus yo'q.